18+ videolarga qaramlik. Nima uchun bu shunday? Ayol bilan jinsiy aloqada qiynaladi. Oson, tez, ortiqcha harakat qilish kerak emas. Siz unga ozgina yordam berib olishingiz mumkinmi? 18+ videolarga qaramlik, ya'ni erkaklardagi pornografiyaga qaramlik haqida judayam ko'p menga deyarli har kuni profilga savollar keladi ayollardan. Mani turmush o'rtog'im shunday 18+ filmlarga qaram bo'lib qolgan, doimo ularni ko'radi. Men nima qilsam bo'ladi? Nima uchun bu shunday? Va hokazo va hokazo. Konkretishki nima uchun? Ko'pincha sabablari xilma-xil bo'lishi mumkin, lekin eng ko'p uchraydigan sabablar, birinchi sababi bolalarda rivojlanayotganda, o'smirlik vaqtida turli xil savollar tug'iladi. O'zini tuzilishi, organizmi haqida, ularda birinchi ereksiya yuzaga keladi, birinchi qo'zg'alish, ya'ni возбуждение bo'ladi, ularda gormonlar o'zgarishni boshlaydi. Shunaqa vaqtda bizda ko'p hollarda va ko'p oilalarda esa bu mavzu tabu, ya'ni gapirilmaydigan uyat bo'lganligi sababli oilada yoki yaqinlari yoki ota-onalari tushuntirmay, ko'p hollarda bolada yuzaga kelayotgan savollarga javob bermay, buni oqibatida ko'p hollarda bolalar ko'chadan o'rganishni boshlaydi. Unga tengdoshlari, o'rtoqlari mana shunaqa filmlar borligi haqida xabar berishadi. Shunaqa filmlar orqali, internetdagi ma'lumotlar orqali bolalar o'rganishni boshlaydi. Bolalar, o'smirlar. Buni oqibatida ba'zi bolalar qaramlikka uchrab qoladi. Ya'ni doimiy ko'rganidan keyin u yillar davomida ko'raveradi, o'zini faqat shu yo'l orqali qondirishni boshlaydi va o'rganib qoladi va ular keyin turmush qurgandan keyin ayol bilan jinsiy aloqada qiynaladi. Chunki возбуждениyaga va oxirgi eyakulyatsiya, ya'ni jinsiy aloqani yakunlanishiga yetib keluvchi trigger va unga stimulyatsiya aynan mana shu porno filmlar, aynan shu sahnalar bo'ladi. O'zini haqiqiy ayoli emas. Bu narsaga o'rganib qolishi sababli u shunchaki turmush qurgandan keyin shartta tashlab yuborib, kinolarni siz bilan bir to'liq intim hayotga o'tib ketishiga qiynaladi. Buni ustida ishlash kerak. Ikkinchi sababi dangasalik. Представляете? Ko'p erkaklar uchun bunday 18 filmlarni ko'rish va o'zini bularni ko'rish orqali qondirish fast food yoki gumma kabi. Oson, tez, ortiqcha harakat qilish kerak emas, cho'milish kerak emas, ayolini erkalash kerak emas, uni kayfiyatiga qarash kerak emas, uni ko'ngliga qarash kerak emas va hokazo va hokazo. Bundan keyin cho'milish kerak emas. Juda ishi ko'p bo'lib ko'rinadi. Ya'ni xuddi yo'lda, tramvayda ketayotganingizda shartta chiqib ostanovkadan bitta gummani ilib yeb ketgandek ketaveradi. Normal, klassik intim aloqa esa go'yoki qimmat restoranda taomlanganingiz kabi harakat, xarajatni talab qiladi. Tushunasiz? Lekin lazzati ham, natijasi ham, sifati ham tabiiyki yer bilan osmon kabi farqga ega bo'ladi. Ya'ni siz klassik intim aloqa uchun ko'proq harakat qilasiz, lekin go'yoki restoranda taomlanganday sifatli, chiroyli, undan keyingi munosabatlaringizga ham yaxshi ta'sir qiluvchi, xuddi restoranda yaxshi sifatli taom siz organizmingizga yaxshi ta'sirga ega bo'lganiday, xuddi shunaqa sifatli intim aloqa ham shunday ta'sirga ega bo'ladi. Siz chiroyli davom ettirishingiz uchun zo'r narsa bo'ladi, zo'r investitsiya bo'ladi. Lekin erkagingiz bunga tayyormi? O'zi tushunyaptimi bu farqini? Yoki siz unga ozgina yordam berib olishingiz mumkinmi? Agar mabodo siz ham turmush o'rtog'ingiz uchun qimmat restorandagi sifatli taomday bo'lishni istayotgan bo'lsangiz va oilangizni gummaxo'rlikdan qutqarishni istasangiz, bizning Telegram kanalimizga o'tib boring. Havolani pastda qoldirdim. Bizning Ehtiros 2.0 bizning marafonimizda buni yechimini olib, baxtli bo'lib yuringlar.